Hozirgi pandemiya sharoitida barcha hududlar singari Andijon viloyatida ham karantin talablariga qat'iy amal qilgan holda muhim ijtimoiy-iqtisodiy loyihalar hayotga tatbiq etilyapti. Odamlarning daromad topishiga ko'maklashish bo'yicha zarur choralar ko'rilyapti. Xabar berib borayotganimizdek, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun mazkur viloyatga tashrif buyurdi. Davlatimiz rahbari dastlab Oltinko'l tumanidagi Ko'hna Vodiy Bahori fermer xo'jaligida bo'lib, g'alla va g'o'za rivojini ko'zdan kechirdi. Prezidentimiz mutasaddilarga g'o'za qator oralariga soya ekish bo'yicha Andijon tajribasini yaratish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Muloqotda agrotexnologiyalarni rivojlantirish maqsadida Toshkent Davlat Agrar universitetining Andijon viloyati filiali negizida qishloq xo'jaligi yo'nalishida oliy ta'lim muassasasi tashkil etish muhimligi ta'kidlandi. Shu yerda paxtachilik, g'allachilik va meva-sabzavotchilik klasterlari hamda chorvachilik tarmoqlarini rivojlantirish bo'yicha loyihalar taqdimoti ham o'tkazildi. Davlatimiz rahbari shundan so'ng Andijon shahrida ish boshlagan zamonaviy tekstil korxonasida bo'ldi. Prezidentimizga mazkur fabrika faoliyati haqida ma'lumot berildi. 1,2 gektar maydonda bunyod etilgan ushbu loyiha uchun 5,5 million dollar mablag' sarflangan. Yaratilgan ish o'rinlari esa 1200 ta. Bu yerda yiliga o'rta hisobda 3,5 million dona tayyor trikotaj mahsulotlari, asosan sport kiyimlari ishlab chiqariladi. Shundan 10 million dollarlik mahsulot 100% eksportga yo'naltiriladi. Ayni paytda bu borada mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari bilan shartnomalar mavjud. Kelgusida esa mahsulotlarni Yevropa bozoriga olib chiqish ham rejaga kiritilgan. Davlatimiz rahbari korxonada faoliyat ko'rsatayotgan ishchi xodimlar bilan muloqot qilib, yaratilgan sharoitlar bilan qiziqdi. Shu yerning o'zida sanoat sohasiga doir taqdimotlar ham o'tkazildi.